so'nggi yillarda mamlakatimizda jazoni ijro etish tizimini takomillashtirish qayta jinoyat sodir etilishining oldini olish maqsadida mahkumlarni axloqan tuzatish va ijtimoiy moslashtirish ishlarining samaradorligini oshirish yuzasidan kompleks chora tadbirlar amalga oshirilmoqda andijon viloyat sudi va qator hamkor tashkilotlar birgalikda joylarda sayyor sudlar tashkil etilyapti andijon viloyatining Jaloquduq tumanida sud prokuratura hamda ichki ishlar idoralari xodimlari bilan hamkorlikda sayyor sud tashkil etildi unda probatsiya hisobida bo'lgan tuzalish yo'liga kirgan qilmishidan chin ko'ngildan pushaymon va ichki ishlar idoralari xodimlarining xulosalari asosida mahkumlarni muddatidan oldin ozod qilish masalalari ko'rib chiqildi avvallari ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazolarga hukm qilingan shaxslarga sudlar tayinlagan jazolarning ijro etilishi ichki ishlar organlari tomonidan nazorat qilib borilgan bo'lsa hozirgi kunda ya'ni ayni probatsiya xizmati tashkil etilgandan buyon jazolarni bajarilishi ustidan nazorat qilish barobarida ushbu toifa shaxslarni ijtimoiy hayotga moslashtirish ularning bandligini ta'minlash o'qishga va ishga joylashtirish nazorat ostidagilarga ijtimoiy huquqiy va psixologik yordam ko'rsatish eng asosiysi shaxsni tarbiyalash masalalariga e'tibor qaratildi probatsiya hisobida turgan jazoni o'tayotgan mahkumlarni e, tuzalish yo'liga o'nglanish yo'liga kirganlarni dan muddatidan avval ozod qilish aksincha jazoni o'tashdan bo'yin tovlayotgan shaxslarda og'irroq jazo choralarini qo'llash bo'yicha qator ishlar amalga oshirildi bugun jinoyatchilar bo'yicha bu tuman sudi tomonidan tuman ichki ishlar bo'limini taqdimnomasiga asosan jazoni o'tayotgan sakkiz nafar mahkumlar jinoyat e, kodeksining yetmish uchinchi moddasiga asosan muddatdan oldin ozod qilindi hamda bir nafar shaxs jazoni o'tashdan bo'yin tovlaganligi sababli og'irroq jazo turiga almashtirish choralari ko'rildi Shuna ekan jamiyatimizda shaxsni tarbiyalash orqali sog'lom muhit yaratish vazifasi naiki ichki ishlar organlari probatsiya bo'limlarining balki keng jamoatchilik qolaversa har bir fuqaroning burchi ekanini unutmaslik lozim